E, shu роллтон yeyish ham jonga tegdi, shu studentlik hayoti ham jonga tegdi. Yaqinda o'zi oshqozonim og'rigandi. То есть я не сходила к врачу? Нет, borganim yo'q. Sen narxini ko'ryapsan, vrachlarni ko'ryapsan narxini? Kechirasizlar, vrachlarni qimmat deyapsizmi Piterda? Да. Siz ne bizani gapimizni eshityapsiz? Yo'q, uzr, случайно eshitib qoldimda. Yo'q, yo'q, yo'q. Noto'g'ri tushunmanglar. Sizlar studentsizlar menimcha. Ha, nima edi? Yuring, sizlarga yordam beraman, bitta yaxshi joyga boraman sizlarni. Пойдем посмотрим. Идем. Bizada narxlar shunaqa arzonmi? Maqtab maqtab olib kelishdi. Yana studentlarga ham скидка qilib berar ekanmisizlar? What? Ha, albatta, shahar bo'yicha eng arzon va yuqori malakali shifokorlar ish faoliyatini olib borishadi. Glavmed Center klinikamizda studentlar uchun 10% gacha chegirma barcha vrachlar ko'rigiga va ukol, капельница va analizlarga 15% gacha chegirma e'lon qilganmiz.